Dünyada cəmi koronavirus holları 13 millionga yaqinlashdi. Virus yarım milliondan ortiq insonning umriga zomin bo'lishga ulgurdi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra esa eng yomoni hali oldinda bo'lishi mumkin. Tashkilotning aytishicha, pandemiya dunyoning aksar mamlakatlarida nazoratga olinmagan. Karantin yumshatilishi bilan yuqish yanada tezlashishi mumkin. Dunyo bo'ylab epidemiologik vaziyat ham og'irlashib bormoqda. Ma'lum bo'lishicha, so'nggi 6 haftada dunyoda koronavirus yuqtirganlar soni 2 barobar ortgan. AQSh, Braziliya va Hindistonda pandemiyaning sekinlashish alomatlari ko'rinayotgani yo'q. Bu chovlon esa dunyoning koronavirus eng ko'p tarqalgan davlatlari bo'lishadi. Hindiston ustiga ustak jahonning aholisi eng katta ikkita mamlakatidan bittasi sanaladi. Tashkilot rahbariga ko'ra, u yoki bu mamlakatning pandemiyani yengish uchun tibbiyot tizimining rivojlangan bo'lishi shart emas. Uning aytishicha, boylari bilan qiyoslanganda, dunyoning imkoniyati cheklangan ayrim davlatlari vaziyatni yeplashning uddasidan chiqishmoqda. Tedros Adhanom Ghebreyesus AQShning tashkilotdan chiqib ketish qaroridan afsusda ekanini aytgan. Koronavirus pandemiyasiga qarshi birgalikda kurashgina samara berishi mumkinligini ta'kidlagan. O'zbekistonda ham so'nggi haftalarda koronavirusga chalinish holatlari keskin ortgan. Hozirga kelib jami 12 mingtadan oshgan. Rasmiy Toshkent shu kunlarda yana kuchaytirilgan karantin tartibiga qaytgan. Qozog'istondan keyin bu ishga qo'l urgan ikkinchi mintaqa davlatiga aylangan.